Assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun men oddiy yupqa tayyorlab ko'rsataman, qaymoqli yupqa. Birinchi unni elab oldim, bir choy qoshiqdan sal kamroq tuz soldim. Sovuq suv soldim. Oddiy xamir qovalamiz. Xamirimiz o'rtacha qattiqlikda bo'lishi kerak. Xamirimiz tayyorlab bo'lganimizdan keyin ko'proq mushlashimiz kerak. Qancha ko'p mushlansa shuncha yaxshi. 10 minutga yaqin vaqt davomida mushladim men. Endi buni 10 minutga tindirishga qo'yib qo'yamiz. Xamirimiz tingunicha ichiga solinadigan qaymoqli massani tayyorlab olamiz. Yogurt ishlatdim 2-3 osh qoshiq. Buni qaymog'im suyuq bo'lgani uchun ishlatdim. Quyuq yogurtdan. O'zi odatda qaymoq uy qaymog'i ishlatiladi, quyuq bo'ladi u. Uni sut bilan suyultiriladi. Qaymoq soldim. O'simlik yog'i soldim. Hammasini yaxshilab bir xil bo'lgunicha aralashtirib olamiz. Bunga ozgina tuz solishimiz ham mumkin, xohishga ko'ra. Tayyor bo'ldi, ustini yopib, xona haroratida olib qo'yamiz. Xamirimiz dam olib bo'ldi, endi buni yaxshilab mushlab olamiz yana bir marta. Keyin zuvala qilib, mayda bo'laklarga bo'lib chiqishimiz kerak. Bir xil kattalikda qilib. Shunaqa dumaloq qilib bo'lib olamiz. Tovani katta kichikligiga qarab bo'lsa ham bo'ladi. Men kichikroq qildim, yong'oq kattaligida. Shunaqa xamir o'zidan uzib olsak, keyin yana qaytadan dumaloq qilish shart emas. O'zi koptokcha bo'lib chiqadi. Hammasini bo'lib oldim bir xil qilib. Buni endi yoyishga tayyorlab olamiz, xuddi shunaqa qilib. Oson yoyiladi shunda. Oralarga un sepib, taxlab olamiz hammasini. Ikkita xamirni bitta qilib, chetlarini bostirib chiqamiz, oralarga un sepib. Shunda o'rtasi qalin, aylana chetlari yuqa bo'lib, yoyganda bir xil bo'lib chiqadi. Hamma joyi bir xil yoyiladi. Mana sekinlashtirib ko'rsatdim. Xuddi shunaqa chetlarini bostirib chiqishimiz kerak. Un bilan tayyorlasak, bir-biriga yopishib ketmaydi. Ustini yopib, ikkita-ikkitadan olib yoyamiz. Men videoda ko'rsatganim uchun ikkitadan yoydim. O'zi buni 3-4tadan qavat qilib yoysa ham bo'ladi. Bir-biriga yopishmaydi. Orasiga faqat yaxshilab un sepilsa, shunda tezroq ishimiz tezroq bitadi. Men odatda 4talab yoyaman. Bir pasda tayyor bo'ladi. Juva bilan yoyganda hamma joyi bir xil dumaloq bo'lib, bir tekis yoyiladi. Buni yoy bo'lganimizdan keyin xuddi shunaqa qilib qoqib, unlarini, ortiqcha unlarini qoqib tashlasak bo'ladi. Xamirimiz yirtilib yoki quruq bo'lib qolmaydi. Bemalol unlarni yaxshilab qoqib tashlashimiz mumkin. Yuqa bo'lib chiqadi. Ikkinchi martasida ham ko'rsatdim. Mana yoyilgan xamirni yaxshilab unini qoqib tashlashimiz kerak. Hammasini shu ketma-ketlikda yoyib tayyorlab olamiz. Xamirlarimiz tagi dumaloqroq shunaqa idish ustiga terib chiqsak bo'ladi, usma-us qilib yopishib ketmaydi. Endi qizib turgan tovamizga xamirimiz qo'yamiz bir donasini. Tagi ozgina qizarganidan keyin teskarisiga o'giramiz. Boyagi tayyorlab olgan qaymoqli sovus surib chiqamiz. Hamma joyga bir xil tegadigan qilib. Qaymoq surganimizdan keyin birdaniga ikkinchi xamir ustiga qo'yamiz. Qo'y bo'lganimizdan birdan teskarisiga ag'daramiz. O'zi ikkinchisini tagi tayyor bo'lib turadi. Qaymoq surib xamir qo'ygunimizcha. Uchinchi xamirni ham qo'ydim. Teskarisiga o'giramiz. Xuddi shu ketma-ketlikda tayyorlab olamiz. 5-6 qavat yoki 7-8 qavatgacha qilib tayyorlab olishimiz mumkin.
Men her bir bo'lagini 6-7 qavatdan qilib taxlab tayyorlab oldim. 3ta to'plam chiqdi menda. Har bitta bo'lakni olishdan oldin pishgan tomoniga qaymoq surib, ikkiga bukilab olamiz. Keyin olamiz. Birinchisi tayyor bo'ldi. İkincisini ham qo'ydim. Hammasini xuddi shu ketma-ketlikda tayyorlab olamiz. Qaymoqni o'rniga boshqa narsa surib ishlatsak ham bo'ladi. Qiymali yoki sabzavotli qayla qilib tayyorlab sursak bo'ladi, lekin qaymoqligi ham juda ham mazali chiqadi. Hamma joyda yubka har xil tayyorlanishi mumkin, lekin bizda Qashqadaryoda aynan shu usulda tayyorlanadi, chunki biz ham yoshligimizdan bu jonlarimizdan shu retsept bo'yicha ko'rib o'rganganmiz. İkincisini ham tayyorlab bo'ldim to'plamni. Qolganini ham xuddi shu ketma-ketlikda tayyorlab olamiz. Yubkalarımız tayyor. Endi bunu açıp oralarını bir qavatdan olib taxlab olishimiz ham mumkin. Xuddi shunaqa o'rab. Ko'rib turganingizdek juda ham yuqa, xamirlar yaxshi pishgan. Yumshoq bo'lib pishadi. Issiqligida ham, sovuqligida ham yeyish mumkin. Buni taxlamasdan oddiy kesib yeyish ham mumkin. Kesib xuddi shunaqa mayda-mayda qilib kesib yoki katta-katta kesib dasturxonga tortishimiz mumkin. Tayyor bo'ldi. Tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Mazasi zo'r. Kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Fikrlaringiz, savollaringiz videoning tagiga yozib qoldiring. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.